Ну что, ko'rishga tayyormisizlar? Вообще zo'r narxda. Kvartira narxida sizlar uchun 5 ta kottej topib qo'ydim. Так, массив панельный, Yashnobod tumani, Ориентир, Farg'ona yo'liga 150 metr. Tayyor под ключ xonadon, judayam bir shokolad narxda. 82 ming, 83 mingdan на выбор. Yuring, ichkariga ko'ring, sizga точно yoqadi. Полностью под ключ, kirib yashaydigan ikkita санузел lari bilan. Uyimizga kirganinglarda bizada birinchi этаж кухня гостиная qilingan. Bu yoqda divanlarni qo'yib qo'yib, televizorlarni bu tarafga ilib qo'yib, maza qilib dam olib o'tiradigan joy. Так, bizani oshxonamiz уже полностью mebel texnikasi bilan tayyor. Uyimizni remontini qarang, qanaqa приятный, яркий rangda ishlatilgan. Bu tarafda bizada birinchi этаж imizni санузел i. Ну что, ikkinchi этаж ga ketdikmi? Yuring. Ikkinchi qavatda bizada ikkita спальня miz bor. Bu bizani birinchi спальня miz. Уже mana bunaqa garderob shkaflari bilan birga va mana bu yonida o'zini санузел, dushlari ham bor. Keyingi xonamiz ham, mana qarang, qanaqa kattagina xona, просторный, xohlasangiz детский, xohlasangiz спальня qilib olsangiz ham bo'ladi. Так, 82 ming, 83 mingdan, Toshkent shahar, Yashnobod tumani, Ориентир, Панельный. Pastdagi nomerga telefon qilsangiz, kelib ko'rsatishadi. Sizlarga rahmat.